Shopir bir ahvol o'zi kiyinishdan ko'rinib turibdi, ozg'in yigit, yosh yigit. Xudoni zorini qildim, 2,5 million so'm pulni olmay ketdi. Baraka topku. Hozir san 2,5 million so'mni olmay ketyapsan. Bu jamoat bilan bu masjidni fondidan shu narsaga ajratilgan, shuni olgin. E, qoraga dedi, xolang yoningizga solib dedi. Xolang Allohning baytiga qaytarib bering dedi. Meni otam Allohning baytida ishlab olmagin deb aytganlar, men olmayman dedi. U domladan taqvodorroq ekan u. Mana man degan boydan saxiyroq ekan. Ko'rsangiz uni nazaringiz ilmaydi. Birodarlar, shunaqa odamlar bor. Shunaqa odamlarning hisobiga mumkin yer yuzi turar. Menga o'xshagan domla nima? Ilmi bo'lgani uchun gapiryapti. Boy nima uchun beradi? Alloh taborak va taolo bergani uchun, saxiylikni ko'ngliga solgani uchun beradi. Uchu. Unda yo'q-ku. Demak, odam bo'lgani uchun emas, Alloh taborak va taolo qalbiga solgani uchun qilar ekan. Buni hurmat qilish kerak buni.